bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida karantin talablarini xushyorlikni oshirgan holda yanada yumshatish iqtisodiyot tarmoqlarini bosqichma bosqich ishga tushirish aholi bandligi va daromadlarini oshirish chora tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi unda belgilangan vazifalar ijrosi samarqand va qashqadaryo viloyatlari misolida tahlil qilindi o'tayotgan har bir kun karantin talablariga amal qilgan holda iqtisodiyotimiz barqarorligini ta'minlash qishloq xo'jaligida zarur agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarish aholini daromad keltiradigan ishlarga jalb etishga qaratilgan ko'plab vazifalarni ko'ndalang qo'ymoqda video selektor yig'ilishi avvalida davlatimiz rahbari bugungi kunning ana shunday o'tkir masalalari haqida so'z ekan, pandemiya sharoitida yurtimizda amalga oshirilayotgan chora tadbirlar va ularning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi bugungi majlisimizda eng katta masala bo'lgan koronavirus bilan kurashda yana bir marta hushyorlikni oshirgan holda karantin talablarini yumshatish iqtisodiyot tarmoqlarini bosqichma bosqich basqış, ishlatish aholi bandligi va daromadini oshirish bo'yicha ishlar avholini tahlil qilib qo'shimcha vazifalarni belgilab olishimiz zarur hozir vaziyatni o'zi shunday talab qilyaptiki katta katta davlatlar ham pandemiya qanday og'ir bo'lmasin iqtisodiyotni tiklash bo'yicha ko'p choralar ko'ryapti dunyoda pandemiya hali davom etayotgani qator davlatlarda virus oqibatlari endi avjiga chiqayotganini oynayi jahon orqali ko'rib bilib turibsiz lekin qator davlatlar karantin cheklovlarini asta sekin yumshatishni boshladi chunki hayot davom etmoqda odamlarni boqish barcha davlatlar uchun bosh vazifa bo'lib qoldi dunyoda koronavirusga qarshi vaksina va dori vositasi hali topilmagani sababli ushbu infeksiya mavjud bo'lgan sharoitda yashash va ishlashga o'rganishimiz kerak biz ham epidemiologik vaziyatning jilovini mahkam ushlab eng avvalo iqtisodiy faollikni bosqichma bosqich basxış, tiklash orqali aholining ishlashi va daromad olishini ta'minlash bo'yicha ish olib bormoqdamiz hamma bilsin qayerda jilovni qo'yib yuborsa jinoiy javobgarlikka tortiladi odamlarni sog'lig'i odamlarni umri to'g'risida gap ketyapti karantin normalarini juda e'tibor berib iqtisodiyot tarmoqlarini jilovni qo'lga olib tiklash uchun kurashish kerak tajribamizni inobatga olib iqtisodiyotimizni tarmoqlarni har bir sohani joyiga qo'ymas ekanmiz natija bo'lmaydi bilish kerak gaplashish kerak har bir korxona bilan muammosi nima dardi nima qanday imkoniyat yarata olamiz eng katta bizni to'g'ri qilgan yo'limiz pandemiya payti biz katta katta korxonalarimizni birontasini qanday og'ir bo'lmasin to'xtatganimiz yo'q mana mart oyini ham aprel oyini ham ko'rsatkichlari biz o'zimiz tahlil qilganday bo'ldi lekin bu oy hammamizga sinov davlatning ijtimoiy investitsiya va boshqa xarajatlari uchun byudjetga yetarli tushum tushirishni ham o'ylashimiz zarur bu borada o'zimizdagi haqiqiy ahol va xalqaro tajribani keng o'rganyapmiz desak bu yam, labki, ki, hayarda, xakimler, alıp, oyulup, bolsa, ham to'g'ri dastlabki tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki qayerda hokimlar butun mas'uliyatni o'ziga olib chuqur o'ylab odamlar bilan maslahatlashib ish olib borayotgan bo'lsa o'sha joyda yaxshi natija beryapti ham karantin ham ham iqtisodiyot ham ko'p narsa rayonni rahbarlariga bog'liq to'rtta sektor rahbari viloyat hokimi rayon hokimi shahar hokimi to'rtta rahbar o'zini qiynab mahkam ushlasa jilovni o'shanda natija bo'ladi lekin afsuski hamma joyda ham shunday bo'layotgani yo'q ba'zi joylarda berilgan erkinlikni noto'g'ri tushunib aholi ayniqsa yoshlar hech qanday zaruriyatsiz ko'chalarni to'ldirib yurgani kuzatilmoqda bunday holatlar va oxirgi kunlarda infeksiya yuqtirganlar soni yana oshayotgani hammamizni hushyor bo'lishga chaqiradi bu ko'rinsiz dushman bu juda ashaddiy infeksiya bu shunday baloki bironta dunyoda buni yo'lini topolmayapti hech kim takror va takror aytaman hali yurtimizda karantin tugagani yo'q yana bir marta karantin tugagan yo'q lekin biz majburmiz yumshatishga odamlarni boqishimiz kerak iqtisodiyotni tiklashimiz kerak umuman koronavirus yuqolganidan keyin ham xalqimiz karantin paytidagi ayrim qoidalarni o'zining odatiy turmush tarziga aylantirishi zarur jumladan shaxsiy gigiyenaga amal qilish qo'lni tez tez sovunlab yuvish dezinfeksiya qilish turli to'y marosimlarini juda cheklangan tartibda o'tkazish yuqumli kasal bo'lsa maska taqish odatiy qoidaga aylanishi zarur barchangiz ko'rib turibsiz biz pandemiyani jilovlashga juda katta kuch sarflayapmiz bu borada ancha qiyin va og'ir yo'lni bosib o'tdik og'ir yo'lni tanlaganmiz lekin bu yo'l o'zini samarasini sekin sekinlik bilan beryapti boshqa yo'l yo'q albatta hammalaring xabarlaring bor xalqimiz karantin boshlangan dastlabki kunlardagi tashvishli vaziyat yana qaytarilishini mutlaqo istamaydi biz majbur bo'lamiz qaysidir viloyatda qaysidir hududda qaysidir korxonada karantinga qaramasa darrov yoptiraman man lekin jinoiy javobgarlik bilan yoptiraman o'sha hokimiga ham korxona rahbariga ham agar karantin normalariga e'tibor qilmasa bir haqiqatni barchamiz aniq tushunib olishimiz shart pandemiya sharoitida biz joriy etgan yangi tizimni qanchalik samarali ishlashi faqat va faqat o'zimizga bog'liq biz hokimlar tomonidan karantin choralarini yumshatish bo'yicha kecha va bugun berilgan har bir taklifni atroflicha o'rganib chiqdik respublika epidemiologiya agentligi va ekspertlar bilan har tomonlama muhokama qildik bugungi kundagi epidemiologik holatdan kelib chiqib ko'p takliflar ma'qullandi va ular bo'yicha respublika komissiyasi qaror qabul qildi shu bilan birga virus tarqalishi xavfi borligini nazarda tutib bir qator yo'nalishlarga faoliyat yuritishga hali juda erta qani bir hafta o'n kun yashab ko'raylik qanday bo'ladi odamlarimiz karantin normalarini bizni bergan tavsiyalarni e'tiborga olsa ochamiz hammasi o'zimizni qo'limizda u aholi ko'p to'planadigan va ijtimoiy masofani saqlash imkoni bo'lmagan jamoat transporti buyum bozorlari choyxonalar va umumiy ovqatlanish shahobchalari barcha ta'lim muassasalari ziyoratgohlar faoliyati bo'yicha cheklovlar saqlab qolinadi pandemiyaga qarshi kurashish hamda karantin sharoitida aholi va korxonalarni qo'llab quvvatlash maqsadida o'tgan davrda inqirozga qarshi jamg'armadan uch trillion so'm yo'naltirildi shuningdek iqtisodiy faollikni ta'minlash uchun umumiy qiymati bir trilyon so'mdan ziyod bo'lgan yangi investitsiya loyihalari boshlab yuborildi bundan tashqari sakson yetti mingta tadbirkorlik subyektlarining o'n sakkiz trillion so'mlik qariyb ikki million nafar fuqarolarimizning besh trillion so'mdan ziyod bank kreditlarini qaytarish muddati uzaytirildi o'tgan oyning o'zida ikki yuz ellik mingta tadbirkor va korxonalar sakson uch mingta fermer xo'jaliklarining jami to'rt yuz milliard so'mlik soliq va boshqa to'lovlarni to'lash muddati kechiktirildi davlat mulkidan foydalanayotgan o'n bir mingdan ortiq tadbirkorlar ijara to'lovlaridan ozod bo'ldi ta'kidlash kerakki sanoat korxonalari bo'yicha karantin talablarini ehtiyotkorlik bilan yumshatish yuzasidan ko'rilayotgan choralar hisobiga ko'plab korxonalar faoliyati qayta tiklanmoqda xususan karantin davrida ishlamagan o'n to'rt mingta sanoat korxonalaridan hozirgi kunda o'n mingtasi o'z faoliyatini qaytadan boshladi ushbu korxonalarning bir yuz yetmish sakkiz ming nafar ishchilari o'z ish joyiga qaytdi bu korxonalar aprel oyida qisman ishlab yetti yuz o'ttiz uch milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqargan may oyida ikkiyu o'nda olti trillion so'mlik iyunda esa uchu o'nda bir trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilishi kutilmoqda hozirgi kunda ishlamay turgan to'rt mingta sanoat korxonalari muammolarini birma bir o'rganib ularning faoliyatini may oyi oxirigacha yo'lga qo'yish choralarini ko'rishimiz shart misol uchun toshkent shahrida ikki ming uch yuz qirqta namanganda to'qqiz yuz ellik to'rtta samarqandda bir yuz yetmish bitta sirdaryoda bir yuz ellik to'rtta buxoroda bir yuz yigirma oltita va hokazo pandemiya sharoiti avvalgi berilgan imtiyozlarga qo'shimcha ravishda tadbirkorlar va aholini qo'llab quvvatlash bo'yicha boshlangan ishlarimizni biz albatta davom ettiramiz shuning uchun birinchidan kichik biznes va fermer xo'jaliklariga ijtimoiy soliq stavkasi may iyul oylarida o'n ikki foizdan bir foizga tushiriladi buning natijasida ikki yuz oltmish mingdan ziyod korxona va fermer xo'jaliklari jami olti yuz ellik milliard so'mdan ko'proq mablag'larni tejagan holda ularni sarmoya va aylanma mablag' sifatida ishlatish imkoniyatiga ega bo'ladi ikkinchidan kichik biznes vakillari shu jumladan bozorlar va yakka tartibdagi tadbirkorlar kelgusi 3 oy davomida yer va mol mulk solig'idan umuman ozod etiladi nimaga buni qilyapmiz ular sekin sekin oyoqqa turyapti buning hisobiga ellik mingdan ortiq tadbirkorlar uch yuz milliard so'mni tejaydi va ularning aylanma mablag'lari ko'payadi shuningdek avvalgi qarorimizga asosan aprel may oylarida bir mingdan ziyod tadbirkorlarning yer va mol mulk soliqlari va penyalari bo'yicha kechiktirilgan sakson milliard so'm to'lovlari kechib yuboriladi va tadbirkorlardan undirilmaydi uchinchidan birinchi iyulga qadar tadbirkorlarga boshqona to'lovlarini bir yuz yigirma kungacha kechiktirib to'lashga ruxsat beriladi bu tadbirkorlarga besh yuz qirq milliard so'mni tejash hamda ushbu mablag'larni o'z biznesini rivojlantirishiga yo'naltirish imkonini beradi to'rtinchidan ehtiyojmand oilalarni yanada qo'llab quvvatlash maqsadida nafaqa oluvchi oilalar soni qo'shimcha yetmish mingtaga yoki o'n foizga oshirilib byudjetdan yana ikki yuz milliard so'm ajratiladi xabarlaring bor har safar biz o'n foiz o'n foiz qo'shib boryapmiz sharoitga qarab yana ko'ramiz beshinchidan ilgari foiz stavkasi yigirma ikki foizgacha bo'lgan investitsiya kreditlari bo'yicha foizlar qisman davlat tomonidan qoplab berilgan bo'lsa endi foiz stavkasi yigirma olti foizgacha bo'lgan kreditlar foizlari ham qisman qoplab beriladi shuningdek tadbirkorlarga aylanma mablag'larni to'ldirish uchun 500 yuz milliard so'mgacha berilgan kreditlar bo'yicha kompensatsiya miqdori 5 foizdan 10 foizgacha oshiriladi oltinchidan andijon namangan va farg'ona viloyatlarida joriy qilingan aholiga yakka tartibdagi uy joy qurish va ta'mirlash uchun kredit berish tajribasi toshkent shahrida ham tatbiq etiladi shu orqali poytaxtda qariyb 10 mingta mavsumiy yangi ish o'rinlari yaratiladi yettinchidan mahalliy korxonalarning mahsulotiga nisbatan ichki talabni ko'paytirish va shu orqali ularni qo'llab quvvatlash maqsadida davlat tashkilotlariga uchinchi to'rtinchi chorakdagi xaridlarni ikkinchi chorakda amalga oshirish huquqi beriladi bu ham katta imtiyoz umuman iqtisodiyotni va fuqarolarimizni yanada qo'llab quvvatlashga byudjetdan qo'shimcha yana, yana ikki trillion so'm mablag' yo'naltiriladi imkoniyatimizga qarab be jėnaikos, kad tai būtų preferencija. yig'ilishda yurtimizdagi epidemiologik vaziyat hamda hududlar rahbarlarining takliflaridan kelib chiqib karantin talablarini yanada yumshatish masalalari muhokama qilindi xususan yashil va sariq hududlarda sanitariya gigiyena talablariga qat'iy amal qilgan holda xizmat ko'rsatish turlariga bosqichma bosqich bozqış ruxsat berish mumkinligi belgilandi respublika komissiyasiga pandemiya qayta kuchaygan taqdirda vazirlik va idoralar bajarishi lozim bo'lgan birlamchi vazifalarning belgilangan tartibini tasdiqlash topshirig'i berildi olis hududlarning poytaxtimiz bilan transport aloqasini tiklash juda dolzarb masala bo'lib turibdi shu bois toshkent shahridan nukus urganch termiz shaharlariga avia qatnovlarni tiklash samarqand navoiy buxoro qarshi shaharlariga afrosiyob tez yurar poyezdi hamda farg'ona vodiysiga poyezd qatnovini qayta yo'lga qo'yish rejalashtirilmoqda shuningdek shaharlar ichida shaxsiy avtomobillar harakati bo'yicha cheklovlarni bekor qilish masalasi o'rganilmoqda yig'ilishda transport ichki ishlar va sog'liqni saqlash vazirligiga bular bo'yicha respublika komissiyasiga taklif kiritish vazifasi qo'yildi ma'lumki kasallik yuqishi xavfidan kelib chiqib to'lovlar naqdsiz shaklga o'tkazilgan edi aholi ayniqsa pensionerlarning murojaatlarini hisobga olib ish haqi nafaqa va pensiyalar karantin qoidalariga to'liq amal qilgan holda naqd pulda tarqatilishi belgilandi toshkent shahri tumanlarida munosib ish joylari tashkil etish uy joylar qurilishini kengaytirish bo'yicha topshiriqlar berildi video selektor yig'ilishida karantin choralarini yumshatish iqtisodiyot korxonalarini qayta tiklash borasidagi ishlar bu safar samarqand va qashqadaryo viloyatlari misolida ko'rib chiqildi mazkur ikki viloyatda mamlakatimiz aholisining qariyb yigirma foizi istiqomat qiladi sanoat mahsulotlarining o'n bir foizi ishlab chiqariladi so'nggi ikki haftada karantin talablari yumshatilishi natijasida qashqadaryo viloyatida to'qson foiz samarqand viloyatida oltmish foiz korxonalar o'z faoliyatini tikladi lekin aholini daromad bilan ta'minlash uchun bu yetarli emas kambag'al oilalar soni qashqadaryoda to'qson bir mingta samarqandda esa qirq sakkiz mingtani tashkil etadi bu viloyatlarning har birida yuz mingdan ortiq ishsizlar bor davlatimiz rahbari qiyinchilikka duch kelayotgan oilalarni qo'llab quvvatlash ularni ish bilan ta'minlash hudud rahbarlarining eng ustuvor vazifasi bo'lishi lozimligini ta'kidladi qashqadaryo viloyatida sanoat ishlab chiqarish hajmining 75% respublikaga bo'ysunadigan korxonalarga to'g'ri keladi kasbi qamashi mirishkor nishon va chiroqchi tumanlarida sanoat deyarli yo'q mamlakatimiz rahbari investitsiyalar va və tashqi savdo vazirligiga viloyat hokimlari bilan birgalikda mazkur tumanlarda sanoatni rivojlantirish dasturlarini ishlab chiqish vazifasini qo'ydi qashqadaryo viloyatida yetishtiriladigan paxta tolasining atigi 42% ikki qayta ishlanilishi qayd etilib yangi tikuv trikotaj korxonalari tashkil etish muhimligi ta'kidlandi yig'ilishda shuningdek oltingugurt, gugurt ferrosilits, gips dolomit va boshqa xomashyo zaxiralaridan talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish bo'yicha ko'rsatmalar berildi bugungi kunda samarqand shahri aholisi 600 mingdan oshdi hozirgi uy joy salohiyati va infratuzilma ehtiyojni qondira olmaydi shu bois shaharni Pastdarg'om, nurobod samarqand tumanlari tomon kengaytirish yangi mavzelar yo'ldosh shaharlar barpo etish rejalashtirilmoqda bu yo'nalish viloyat uchun yana bir o'sish nuqtasi bo'ladi minglab ish o'rinlari yaratiladi samarqand viloyatida bir yuz yigirmata noruda konlar mavjud bo'lib ulardan o'ttiz uchtasi sanoat yo'li bilan o'zlashtirishga jalb qilinmagan misol uchun beshu o'nda bir million kubometr keramzit va pardozbob toshlar ikki yuz ming tonna ferosilitsini sanoat usulida qayta ishlash imkoniyati bor davlatimiz rahbari mutasaddilarga mavjud konlarning muhandislik infratuzilma ta'minotini o'rganib zamonaviy qurilish materiallarini ishlab chiqarishni tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berdi sanoati orqada bo'lgan tumanlarni rivojlantirish urgut erkin iqtisodiy zonasining nurobod tumanidagi qismini kengaytirish bo'yicha takliflar bildirildi viloyatdagi to'qimachilik korxonalari o'ttiz yetti ming tonna ip kalava ishlab chiqarish quvvatiga ega lekin hozirda ularning atigi qirq sakkiz foizidan foydalanilmoqda xolos shu bois davlatimiz rahbari to'qimachilik sanoati quvvatlarining ishlash darajasini oshirish viloyatdagi ikkita paxta to'qimachilik klasterida yuqori qo'shilgan qiymatli tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha ko'rsatmalar berdi o'tgan yig'ilishdagi topshiriqqa muvofiq samarqand viloyatida hunarmandchilikning muayyan yo'nalishlariga ixtisoslashgan ikki yuz o'n yettita eski qishloq tarixi mahalliy aholining azaldan shakllangan ko'nikmalari va o'sish nuqtalari o'rganildi mamlakatimiz rahbari bu tajribani boshqa hududlarda ham boshlab aholi bandligini ta'minlash zarurligini ta'kidladi prezidentimiz kattaqo'rg'on va nurobod tumanlaridagi bir ming ikki yuz gektar lalmi va yaylov yerlarni kattaqo'rg'on shahri aholisiga foydalanishga berib besh ming kishini ish bilan ta'minlash vazifasini qo'ydi yig'ilishda samarqand va qashqadaryo viloyat hokimlari boshqa hudud va tarmoqlar rahbarlari belgilangan vazifalar ijrosini tashkil etish yuzasidan hisobot berdilar